Qadrli PUBG sevar yurtdoshlar. Mana bu SCP. Prokaya xush kelibsiz. PUBG Mobile SCP Group. Hamma jamoalar deyarli tayyor. Farqi yo'q. Siz nomingizni bera olasiz? Men sizga 15 ming qarzim bormi? Bo'ladi, bo'ladi, aka. SCP Screamers hozir jamoalar bilan tanishib chiqamiz. SCP jamoasi, Forbro, Gold jamoasi, Angry, Black Squad, SS jamoasi, XT jamoasi, KT jamoasi, UNESCO jamoasi, RE jamoasi, GIG jamoasi, Forbro Pro kamandasi, FXB Black Squad kamandasi, Energy Gaming mas Energy o'zi United jamoalari o'rtasida hozir Erangel 3-chi karta barcha jamoalar bilan tanishib chiqdik. Jamoalar deyarli qadrli PUBG sevar yurtdoshlar. Buraymiz. Va bu hali yaxshilanadi degan umiddaman. Shovqindan, boshqadan muammolar bo'lib turadi boshlanishiga, keyinchalik. Va hozir jamoalar sekin astalik bilan samolyotdan o'z spotlariga tushishni boshladilar. Va qaysi jamoalar qayerga ketayotganini bilamiz hozir. Bu jamoalarda Black Squad Miltopower'ga tushdi, GG Lipovka, SCP Mansion'ga qarab ketyapti, Gold Prison, United Milta, 4 Pro Farm'ga. UNESCO menimcha Sasnovka yoki bu farmi bu tarafida o'ynashadi. Xos Xos jamoasi, xos bu yerda fight ko'ramizmi? Qaysidir jamoalar o'rtasida fight bo'ladimi? Mana. Qaysi rasmana shu jamoalar o'rtasida fight bo'lishi mumkin. Xo'p, DS jamoasi bilan Energy jamoasi. XT lar ekan, Energy kechirasiz. Energy bitta ekan xolos. Deadly Squad jamoasi, XT jamoasi bilan hozir fight. Menimcha bu fight unchalik ko'rimli fight bo'lmaydi, chunki masofa ancha uzoq. Hali o'yinchilar oruzhani deyarli olishgani yo'q. Pistolda otishmoqda bir-birlariga qarab. Bu hech nimani hal qilmaydi. Mana bu yerdagi fight menimcha seriyozniroq fight bo'lishi mumkin. Ko'ramiz qanchalik uzoqda ekan bu jamoalar bir-biridan. Yo'q, bu jamoalar bir-biriga yaqin, lekin bularda oruzha yo'q. Yo'q, FX jamoasi turgan joyida qotib qolgan. FX ga knock berdi. Energy jamoasi ikkalasi va ular AFK holatdan ikkita kelishlab oldi. Bu tabiiy holat, bunaqa holatda aniq ishlaydi. Bu yerdagi fightni olib berishga harakat qilib ko'ramiz. Bular fight qilish niyati yo'q. Kechirasizlar do'stlar, hozircha fight bo'lmaydi katta ehtimollik bilan. Chunki bu jamoalar bir-biridan ancha uzoq. Zona qisqarishi bilan haqiqiy fightlarni tomosha qilishni boshlaymiz. Ungacha sabr. Yana qayerda jamoalar bor? Ko'ramiz. Pachinki, Yasnaya. Yo'q, Pachinki emas. Severniy, Yasnaya Polyana, Shooting Range, Zarki, Georgi Polu tomoni. Stalber, Kameshki, Zarki, bular tomonga hech kim bu yerlarga tushmabdi. Katta turnirlarda bu yerlar deyarli zayn bo'ladi odatda. Mana bu jamoalarda ham fight kuzatilish ehtimolligi bor, faqat Multada bular
Multa power'da bular. Ha, mana mashinaga chiqishmoqda, multaga qarab yuradimi? Yo'q, bularda ham masofa uzoq, fight bo'lish qiyin. Mana bular bir-biriga hozir zarbalar berishadimi, berishmaydimi? Yo'q, bular fight qilish niyati yo'q hozircha. Bular faqat loot bilan ovora. Bu nima ekan? Veron YouTuber. Veron. Bitta nok versa addushi bo'ladi. 416 bor, kill chati bor. Addushi nok versa bo'ladi. Ularga lekin Deadly Squad jamoasi ham annaya jamoalardan emas. Bu squadda juda yaxshi. Oo, XT'ga juda ham ajoyib headshot berdi. Deadly Squad'da biz anchadan beri kuzatib borganmiz va ular o'yinlari juda ochiq holatda va keskin o'ynashadi. Yo yopadi yo yopiladi degan xulosada bo'ladi va Deadly Squad'dan paxanga hozir ketma-ket XT jamoasidan zarbalar berilyapti. Pozitsiyada 3 kishi. XT Veron YouTube, XT qani bular bittasi. Ha, mana energy. Pozitsiyada deyarli jamoalar oldingi tarafda bir-biriga razmen qiladigan holatda emas. Va Deadly Squad'da mana Rasulbek qara berishi mumkin ehtimolligi bor. Qaysi jamoa qanday harakatlanishi muhim va mana bu yerda fight bo'lishi mumkin katta ehtimol bilan. Yo, bular uzoqda ekan bir-biridan anchagina uzoqda. Biz yana ana shu shkolaga qaytamiz. Uy, bularda jiddiy fight bo'layotganga o'xshaydi. Kechirasiz, bizni anaqalarimiz ochmayapti. 1080 pixellik. Va Deadly Squad aytdim-ku, mana seriozni harakat qilishadi bular. Aylanadimi bir-birini? Bir-birini fight uchun udobniyroq joyga olib chiqishadimi? Oo, Deadly Squadga bitta knock berdi. XT jamoasi yomon emas, yomon emas. Veron. Deadly Squad ko'tarib oladi bu aniq. Va mana. Oh, qarang bular turishini. Bular bir-biriga bir ochiq, mayda 4 prolarda fight boshlandi. Buni tez o'tkazishimiz kerak jamoalarga. 4 Pro qani 4 Pro o'tkizdik. Tezda ko'taramiz tepaga qaysi jamoa bilan 7 eslar yo'qvordi. Oo, bular 7 ina. Yomon fight qilishdi lekin bular biz ko'rmay qoldik. Uzr so'raymiz uning uchun. United Nico bular biladi, lekin bularda United haqida info yo'q. Hozircha bu yerda fight kuzatilish ehtimolligi bor. 4 Pro'lar full holatda hozircha. United jamoasi ham deyarli full. O, mana Abshagada ham fightda jinnisi bo'lyapti. Bular keskinlashdimi? Va ha, bir-biriga uzoqdan knock berishmoqda, ketma-ket. Bu jamoalar bir-biriga push qila olmaydi chunki push qiladigan sharoitda emas. Ulov avtomashinalari yo'qdi. Ana shuning uchun bular uzoqdan fight qilishadi va mana bu yerda bir-birini yo'qvorayotgan jamoalar bor, lekin aniq. Uy, SCP kelib Unitedni yo'qvordi. Menimcha nimalar bo'lib ketdi SCP? SCP dan qayerda fight qilishyapti? SCP dan mashta fight bo'lishayotgan bo'lishi kerak. Ana SCP ni ko'raylik. SCP. Bular qaytdan kelishlab oldi, men tushunmay qoldim. U bular pishqolini oldi, urushibdi uni. Jamoalar keskin jill. Va mana bu yerda ham keskin fightlar boshlandi. Oh, ilojini boricha hamma jamoani ko'rsatishga harakat qilamiz, aziz yurtdoshlar, aziz PUBG sevar muxlislar. Va mana bu yerda BK jamoasi, mana Black Squad jamoasi buni. 4 Pro jamoasi hozir 4 Pro jamoasi Black Squadga knock berdi. 4 Prodan ham bitta knock bor.
va hozir o'tkazamiz ularga Grand 4 Pro ga qaytaramiz va noq holatda hozir 4 Pro 4 Pro ni 2 ta o'yinchisi noq holatda United larda bitta bosadimi? Bosadimi United bosadimi? United. Ayo, United lar bitta minusi bor aytgancha. Ular full holatga qaytdi. Overall yana jamoalar qayerda fight bo'lishi mumkin? Ular zonada emas, mashiyat o'ta dahshatli yer bo'lishi mumkin. O'ta dahshatli qon to'kiladi bu yerda. Do'stlar, uji mana qon to'kilgan. SCP bitta minus bilan. Qanday qilib bu holatga push qildi va noq holatga kelasi SCP qaytish kerak menimcha. Buni o'zlari ham his qilishmoqda, lekin bosmoqchi va SCP ga hozir Rasulbek noq beradi. 80% ehtimolli bilan noq beradi SCP ga. 3-ga 4 jamoalar o'ynashmoqda. United dan hozir zonada bittasi noq bo'ldi. Bro Bahrom ham o'g'li qaysindir bolani GL'lardan, menimcha 4 Pro'lardan bitta noq bor. Da, 4 Pro'lardan bitta noq bor, 4 Pro'dan. Rasulbek hozir bittasiga noq beradi, bular ochiq-ochiq. XT'lar hozir bular fightiga aralashishda zo'r sharoit imkoniyati bor. Aralasha oladimi? United'lar juda ko'p fight ichida qolishyapti. Mana shu yerda fightni jinnisi bo'lyapti. Komandalar yopilib ketyapti bir-biridan. Ayyo, yana qaytib oldik. Oo, Rasulbek SCP'lardan bittasiga noq berdi. Oo, yomon noq edi, yomon noq edi. Uy, Deadly Squad pashdi 2 ta noq. Deadly Squad'da 2 ta noq paydo bo'ldi. Bu degani 2 ta noq, bajji 2 ta David bo'lib ketibdi ham. PM bitta minus qoldi. Bizda internet nestabilni bo'lib turibdi hozircha. Deadly Squad shunchaki ketish kerak, shunchaki place pointga harakat qilish kerak. XT push qiladimi? SCP eplayapti, nimadir qilishi. Lekin XT shunaqa vaziyatdan foydalanib kelishlasa bo'ladigan sharoiti bor edi. Hozircha fight shkolan atrofida 4 Pro lar kelyapti, enerji bu yoqda. Fight jinnisi bo'ladi. Enerji Angry jamoasi ham zazvona chiqmoqda, raylar endi kelishadi. O'yin yomon bo'lmaydi do'stlar. SCP anayapti hozir. Deadly Squad ke Deadly Squad bitta o'yinchisi qoldi xolos. Push qilsa bo'ladi, 2 ga 1. Bemalol push qiladi. Uji push qilyapti, push qilyapti, push qilyapti. SCP ga o'tkazamiz. Wow, Deadly Squad yopilib ketdi. SCP qattiq o'ynadi, bu yerda aqlli o'ynadi va mana shu yeriga XT'lar bostirib kelsa bo'lar edi. Goldlarda hozir energiyalarga noq berdi. Goldlar qani? Goldlarga o'tkazishimiz kerak. Alhamdulillah. Ah, mana gold. Goldlar zazona harakatlanishyapti. Gold Reach 5-chi jamoada ular zonaga qarab yurishmoqda. 32 ta odam qolgan xolos do'stlar. Mana bu yerda yana fight bo'ladi. Katta ehtimolli buni. U aytdim-ku, XT'lar kirish kerak edi botga. SCP 2 ga bir otishmoqda. Bu yer hozir shunday yoqin dan overishga harakat. SCP ning bitta o'yinchisi nima qilyapti bu yerda? SCP lar yopilib ketdi asosiy sostafi. XT larda minus bormi? Minus yo'q. XT lar oldi xullas, shkolani. Abshay toza shkola, toza hozircha ularda 2 ta kill bor. Eslatib o'tamiz, Black Squad da kill yo'q. Goldlarda 2 ta kill bor. SS'larda 2 ta kill bor. Angry jamoasida yo'q. XT'larda 2 ta kill bor. R jamoasida yo'q.
Hop, Geek jamoasida ham yo'q. 11-o'rinda chiqib ketgan. 4 Pro'larda 3 8 ta kill bor. Energy jamoasida 2 3 ta kill bor. SCP 3 ta kill bor. Deadly Squad 1 ta kill bor. Black Squad 1 ta kill bor. Enerji jamoasi bu yoqda. Juda zonani yaxshi ushlagan. Mana bu yerda fight bo'lish ehtimolligi bor, do'stlar. Ha, goldlarga bitta nok berilgan. Ya, rabit ham qilib yuborildi. Goldlar uje zonaga ketyapti. Tushirib qo'yaman. GL Leader 4 Pro'lar yaxshi o'yin ko'rsatishyapti bugungi o'yinda, turnirimizda. Shunchaki yaxshi. Bunlar zonada, zonada juda sekin, lekin sharhlashi ulguraman, lekin sekinligi juda odamni aniq qiladi. Fightlar kam bo'ladi, zerikarlilik koeffitsienti oshadi, do'stlar. Mana bu yerda fight, mana endi zonada jinni fightlar bo'ladi va bular biladi, info bor, SS-lar jamoa haqida infosi bor, energy ham bular haqida biladi. Xo'p. Relar bu yer o'shagan juda yaxshi pozitsiyani ushlab olgan. Hozir bu yerda pozitsiyani o'rtasida energy bilan relar fight qilishyapti. Yana qayerda fight bo'lish ehtimolligi bor. Angry. Hozircha fight ko'rmayapmiz. Yo'q, mana bu yerda fight boshlandi. Enerjiga zajim bo'lyapti, enerjidan atvet qaytadi, men qaytish kerak, relar. Relar mana mash tepasiga aylansa bo'ldi, всё, yopsa bo'ladi. Bemalol yopsa bo'ladi bular. Lekin enerji jamoasi haligacha tavakkal qilish niyati yo'q shekilli. Zona ajoyib o'ynadi do'stlar, mana buni e'tibor bering. Goldlar qiynaladi zonaga kirgani, XT'lar hali qolmoq zonada, rajoqdagilar yaxshi holatda. Kim hozir bularga push qilmoqchi? Bunlar ya push kimiydi, bunlar zonada uje. Oo, raylar zonada emas, zonaga kirish kerak. Raylar mana bu yerda SS jamoasi kutib olishi katta ehtimollik bilan aniq. Bular nechta kishi bular? SS-lar 3 kishi. Va mana raylar uje tepaga chiqishdi. Demak, bular haqida info yo'q haligacha. Ular o'rtaga chiqishmoqchi, menimcha buttir burot holatiga keladi. Buttir burot, mana shu yerda buttir burot bo'ladi bular, katta ehtimollik bilan o'rtaga urib olishdi. Agar ushlab qolishsa to'p birroq chiqib ketishi mumkin mana shu yerda. Hamasi atrofida to'la fight bo'ladi bularda. Har tomondan qoladi energy, u bula energy buyoqqa kelib o'tdi. Energy aniqa yochilib qolgan, men XT ga keldi. XT ham chiqib qolgan ekan-da. Fight oz jinnisi bo'ladi fightni. Uhu. Bitta nok. XT 2 ta nok uzoqdan boshqa jangchi anaqalar o'yinchilar aralashmoqda. Bular buttir brod, qarochi ikkala kamanda ham katta ehtimol bilan yopilib ketadi. 4 Pro'lar hozir 3 ta nok berdi. Bularda bitta nok bor. XT'larda 3 ta nok, 2 ta nok bor. Bittasi ujida bitta. U bila XT'lar yana bittasiga nok berib qo'y. Bitta qoldi XT'lar, 4 Pro'lar bitta 3 kishi. Bittasi nok holatda. Va har tomondan bular ishlayapti. Bo'ldi, XT'lar yopilib ketdi. XT'lar yopilib ketdi. XT Fury'lari GL, men aytdim-ku, buyalardan. Bular buttir brot bo'ldi, o'rtaga kirdimi buttir brot. Xo'p, endi qayerda fight bo'ladi? Qayerda fight bo'lishi mumkin? Va mana Angry jamoasi qayerda? Mana shkola bom bo'sh turibdi, men aytdim, fight bo'lyapti mana. Rajoqdagilar. Giglardan bir kişi qolib ketganmi? Giglarni hozir ko'ramiz. Gig jamoasi. Gig jamoasi hozir. Ha, bir kişi qolib ketgan gig jamoasidan. Angry jamoasi hozir. Uy, zonani qaranglar. Mana bu jamoaga ancha qiyin bo'ladi. Energy o'ta xato zonada turibsizlar.
Enerji. Bosh kerak enerji. Zonaning o'rtasi yashlar mana mashitga qarab bossa u gold rich. Goldlarda hozir fight bo'lyapti. Katta ehtimollimi mana. Gold rich. SS'lar yok vardı goldlar. Gold jamoasi. SS'lar yok vardı. Bitti noku var goldlarda lekin. Enerji aldan ötüp git yaptı. Bilmiydi bunlar. Ha gold jamoasi çünkü ular bir yana ortaya vuruş gereydi. O bana maşitte fightti cindisi. Endi maşitte teper adama bir şey harekat kılamız ortalar. Fightlar. Hoş. Four Pro cevası bitti nok var. R cevası da. Four Pro hazır zonada emas peşti. Gig bitti o zonu yaptı. Angry cevası o hakkında info yok mu ki? Bilmedi mi ki? Info var. Var var benim için. Puşkılış yaptı. Angry cevası. Angry jamoasi hozir kirib olma yo yo bilishmaydi bilishmaydi gigini gig haqida umuman infosi yo'q u ana gig bir David qo'yardi Angryni bitta o'yinchisini nima qiladi yo'q foramı Angrydan master class olamizmi wey Angry ketdi aytdim Angry granata uchdi o'zi tugadi va hozir bu yerda fightlar tepadan berishga tayyor Niklar haqil bo'lgani uchun ozgina qiyin bo'lyapti sharhlagani. Angry jamoasi, Energy jamoasi, Angry jamoasi. Hozir Energylar zonada. Lekin Black Squad ularga push qilyapti bu holatida turib. Yomon emas. Bo'lmaydi, Angrylar 3 ta o'yinchi sinovga holatga keldi. Energylar, kechirasiz. Vay, enerjiler 3'ten ok oldu. Enerjiler bitti mi bitti? Bitti, bitti skol. Yo, 2'ten ok yaptı, 2'ten ok yaptı. 2'ten oyuncusu trik hazırca enerjini. Black Squad yaxşı oynayattı. Black Squad bitti oyuncusu nok edildi. Hazır nok edildi. Ayttı mı? Re. Jail Leader. Enerjiler bitti oyuncusu kaldı. Enerjiler bitti oyuncusu lakin zonada. Ana ben Black Squad bitti oyuncusu bir adı oynayabdı R benimce. Yo R'ler Allah ilerdi R'ler bir adı tepede kop gitken eken. Az kaysicam o zonayı kaynaladı. 4 Pro'lar anak kaynaladı. Onlar kirgizmeydi eken ben bir yaş oynayışsa Angry Jamoz da hazır. Variant katlar o. R Jamoz bitti oyuncusu bir adı bitti oyuncusu bir adı oynayabdı. Oo ayttı mı 4 Pro'lar bitti minus. Rejamalar ana nok ikinci minus yok bomada ikinci minus four prolar bitesin David kılıç vardı reyler bitti oyuncu senaryoda nok olup yapılıp gitti o bu oldu tügede four prolar zazon ölüp geçti reyler hem kirgizmeydi bu halette enerji hazır angreni yapsa yok enerji özü op çıkıp geçişi mümkün zazon o scp hazır nok verip koydu angreyi ve angreyi yapılıp gitti hop üçte cama 2-1-2 Görürüz. Angry'de hazırca, Energy'de hazırca zona var. SCP'de öte zor şaraitdi. Lekin R'ler halatı kıyın. Çünkü Zazon'da devalı burça gidin oynayış macbur. Benimki katta ihtimal bilen R'ler dimme yol kılıp kirip getişmese o kıyın. Energy hazır. Cuda acayip. Eğer fight ki aralaşmayı dursa Black Squad Energy R cemasını yaparışı mümkün. Şundan kıyın Black Squad'da yapışki imkaniyat boladı. Hozircha ular zonani kutishmoqda, zonamiz esa qisqarmoqda. Ko'ramiz. Rejamon sonsiz zonada emas. 23 sekund, 22 sekund sanayapti. Vaqt ketyapti. Koridor qilish kerak dimdan. Loot qilish kerak, yo'q qilish kerak. Bagilar ham bor ekan. Bagilar mana mash o'rtaga mana domlikka haydasa bo'ldi. Mash rejamon bemalol o'tib ketadi. Ha, u yoqqa yo'l qilishyapti. Xato u yo'l. U yo'l xato bo'ladi. Mana qay aylanib chap bilan aylanib kiribsa bo'ladi. O, Black Squad ham uzoq zona ekan. O, tikka uyga uramiz deyshti. Bittasi razmenda qoldi, rejam olsin, bittasi push qildi. U ajoyib. Yomon emas.
Yaman mas, yaman mas. Sarılar ötüyordu. O hazır enerjini yok var şeydi mi? Ha enerjini. O enerjini yok vardı. Reyler de hazır imkanı yok. Kattaydı. Black Squad demem hazır. 2-2 cemağı. Acayip fight buluşu kütülmaqdı. Dostlar. Zona lekin Black Squad'da buldu. Benimce Reyler de çıkarmasa Black Squad beyim ol 6 bir rap çıkıp git alıydı. Usmanov, Zeroid. Geçirazlar, reylar gaz bitti, nok berildi. Yaman berildi, berilgen ne? Reylar gaz bittesi, nok halatı ikincisi. Üyden oynamakta. Uy, bunlar gene nok erip oydu. Bunlar da bitti nok var. Birge bir, birge bir oyun. Birge bir. Push kılıçı yattı, az birge bir. Kaysi cemağı top bir roladı. Reyagi Black Squad. Bitti oldu. Wow, Black Squad cemağısı top bir rolup. Öz hesabıya birinci oranı yazıp koymakta. Kadirli. PUBG sever yurttaşlar. Black Squad cemağısı 3'te top 1 bilen 7-8'te kill. R cemağısı 5'te kill bilen top 2. Energy cemağısı 3-5'te kill bilen top 3. Angry cemağısı 1'te kill bilen top 4. 6'te kill bilen Gold cemağısı. 4 Pro cemağısı 8'te. 6'te 14'te kill bilen top 6'da. Energy cemağısı 1'te kill bilen top 7, SS cemağısı 2'te kill bilen top 8, XT cemağısı 3'te kill bilen top 9, SCP cemağısı 3'te kill bilen top 10, Deadly Squad 1'te kill bilen top 11, o bir ağın oldu, United cemağısı hala kill kılı almayan, United cemağısı 12, Black Squad cemağısı 1, 1'te kill bilen 13 ve bana bu yerde cemağı çıkıp gitken, UNESCO cemağısı 0'da kill bilen 15, FX, XX 2'de oyun çıkırken ve 0'da kill bugün bana cemağlar bilen tanışıp olduylar. Hemen rahmet deyip kalımız. Kengi kartını kütüphane dostlar.